Assalomu alaykum. Bahorda minor yog'i tizza sohasida sog'lomsizlik bo'ldi. Hozirda ancha yaxshi, lekin ongimga oyog'ingni sog'lomsiz joyini kesib tashla degan fikr o'rnashib qolgan. Bu fikrdan qanday qutulsam bo'ladi? Oldindan rahmat. Ongingizga bunday fikr o'rnashib qolganiga qandaydir sabab bor. Ya'ni o'sha joy sog'lomsiz bo'ldi va men o'sha joyni qabul qilmayman degan ichkaridan, ichingizdan qabul qilmaslik dasturi rivojlangan bo'lishi mumkin. Sizga maslahatim, ko'zingizni yumgan holda oyog'ingizga muhabbat yuboring. Bu meni oyog'im, men uni sevaman. Bu meni oyog'im, men uni sevaman. Bu meni oyog'im, men uni sevaman. Ko'zlaringizni yumib, yuragingizdan muhabbat energiyasini oyog'ingizga yuborayotganingizni tasavvur qiling. Ongingiz borib oyoqqa mehr berishi kerak ekan, oyoqqa muhabbat yuborish kerak ekan degan dasturlarni qabul qiladi va bunday negativ fikrlar sizni tark etadi.